9 may. Assalomu alaykum hammaga. O'rik sovuq urib ketdi. Xurmo nech pul bo'larkin deganlar uchun mana biz uchun, sizlar uchun yechim: gilos navlarimiz, o'z o'zini changlaydigan va oson changlaydigan sakkiz xil navlar bor. Xudo xohlasa, bu yilga tayyor bo'ladigan. Nimmadan tortib валовой сердца gacha ulaganmiz faqat sizlar uchun, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, avgustdan bu заказ olishni boshlaymiz. Nafaqat gilos, bu to'qqiz turda olma, shaftoli, xurmo, barcha turdagi ko'chatlardan bor. Bu ikkinchi поля miz bo'ladi. Faqat sizlar uchun bu yil inshaalloh ko'chatdan muammo bo'lmaydi. Yetkazib berish butun СНГ bo'yicha bo'ladi. Xudo xohlasa, ertadan suv ochishni boshlaymiz buga. Oldi mana 1,5, 1 metr atrofida bo'ldi giloslarimiz. Bu yangi Italiya navlaridan tortib o'zimizni валовой сердца giloslargacha bor. Video yoqqan, layk, bir manzarani ko'rsatib qo'ying, operator.